Kostyumdan ham arzon narxda palto olishni xohlaysizlarmi? Obunachilar, egnimga kiyib qo'ygan xushro'y paltoni marhamat beringlar, yana etiketkalar Loretto firmasiniki bo'ladi. Narxini eshitinglar endi. Xalqimiz uchun 146 magazin bayram eldi. Hamma xotin qizlarimiz palton giysin degan maqsadda narxlarni вообще kostyum narxidan ham arzon narxga qo'yib berdilar. 1 million demaymiz. 850 ming so'm ham demaymiz. Ay, 800 ham demaymiz. 750 ming so'mga kelasiz, egnimda kiyib qo'ygan xushro'y Loretto paltonimni xarid etib ketasiz. Bu paltonlar mana obunachilar sanoqli kelgan, 100 dona kelgan, успеть etib qolasizlar. Hozir O'zbekistonning paltosini shu narxda berib turibdilar. Lekin ahamiyat beramiz, obunachilar, bu O'zbekistonning paltosi emas, sifatlarına 100% javob beramiz. Endi rasmi alinglardan kelinglar. Xuddi shu paltoni shu narxda sizlarga bermasalar, manga yuberinglar, darrov мутный oldirib berib beraman. Lekin aksiyamizda 100 dona paltonimiz bor. Yana bir hafta shu скидка ni cho'zib berdik. Egnimga kiyib qo'yganim 100% deri natural bo'lgan дубленка jaketlarimiz 2,5 milliondan kam sotilmay turibdi bozorda. Sizlar uchun faqatgina 146 magazin yarı pul ham emas, bundan ham yarısı, obunachilar. 850 ming so'mga qo'yib berdilar. Miningdek modeldagi, miningdek sifatdagi narsani hech yerdan topmaysizlar. Xohlasangiz kelib turib solishtirib ko'ravering, качество sina 100% javob beramiz. Bundan ham arzon narxga tayyor turinglar. Egnimga kiyib qo'yganim xushro'y plashimni necha so'mdan ko'radingiz? 1 million 800 ming so'm arzon yerida. Max Mara plashlarimizni original sifatlisini sizlar uchun 300 ming so'mdan qo'yib berdik. Bundan ham 100 dona kelgan. Hozir olib qo'yinglar, bahorda ajoyib etib kiyaverasizlar. Lekin aytib qo'ying, sezonunda bu narxdan topmaysizlar. O'tgan safargi videomizda 2,5 millionlik paltolarimizni 850 ming so'mga qo'yib berdik. Obunachilar, bularni ham kelib xarid etsangiz bo'ladi. Hali narxlarimiz qimmatlagani yo'q. Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3 qatorga girasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Kostyumdan ham arzon narxda palto olishni xohlaysizlarmi, obunachilar? Egnimga kiyib qo'ygan xushro'y paltoni marhamat beringlar, yana etiketkalar Loretto firmasiniki bo'ladi. Narxini eshitinglar endi. Xalqimiz uchun 146 magazin bayram eldi. Hamma xotin qizlarimiz palton giysin degan maqsadda narxlarni вообще kostyum narxidan ham arzon narxga qo'yib berdilar. 1 million demaymiz. 850 ming so'm ham demaymiz. Ay, 800 ham demaymiz. 750 ming so'mga kelasiz, egnimda kiyib qo'ygan xushro'y Loretto paltonimni xarid etib ketasiz. Bu paltolar mana obunachilar sanoqli kelgan, 100 dona kelgan, успеть etib qolasizlar. Hozir O'zbekistonning paltosini shu narxda berib turibdilar. Lekin ahamiyat beramiz, obunachilar, bu O'zbekistonning paltosi emas, sifatlarına 100% javob beramiz. Endi rasmi alinglardan kelinglar. Xuddi shu paltoni shu narxda sizlarga bermasalar, manga yuberinglar, darrov мутный oldirib berib beraman. Lekin aksiyamizda 100 dona paltonimiz bor. Yana bir hafta shu скидка ni cho'zib berdik. Egnimga kiyib qo'yganim 100% deri natural bo'lgan дубленка jaketlarimiz 2,5 milliondan kam sotilmay turibdi bozorda. Sizlar uchun faqatgina 146 magazin yarı pul ham emas, bundan ham yarısı, obunachilar. 850 ming so'mga qo'yib berdilar. Miningdek modeldagi, miningdek sifatdagi narsani hech yerdan topmaysizlar. Xohlasangiz kelib turib solishtirib ko'ravering, качество sina 100% javob beramiz. Bundan ham arzon narxga tayyor turinglar. Egnimga kiyib qo'yganim xushro'y plashimni necha so'mdan ko'radingiz? 1 million 800 ming so'm arzon yerida. Max Mara plashlarimizni original sifatlisini sizlar uchun 300 ming so'mdan qo'yib berdik. Bundan ham 100 dona kelgan. Hozir olib qo'yinglar, bahorda ajoyib etib kiyaverasizlar. Lekin aytib qo'ying, sezonunda bu narxdan topmaysizlar. O'tgan safargi videomizda 2,5 millionlik paltolarimizni 850 ming so'mga qo'yib berdik. Obunachilar, bularni ham kelib xarid etsangiz bo'ladi. Hali narxlarimiz qimmatlagani yo'q. Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3 qatorga girasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying.